Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga bolalarda burun qonashining sabablari haqida ma'lumot beramiz. Demak, bolalarda burun qonashini keltirib chiqaruvchi sabablar 2 xil bo'ladi. Ya'ni tashqi omillar natijasida kelib chiqadigan, ya'ni burun qonashlari va ichki omillar natijasida kelib chiqadigan burun qonashlari. Tashqi omillar, ya'ni deyilishiga sabab, ya'ni tashqi muhitda qandaydir faktor natijasida ya'ni burun qonashi mumkin. Masalan, havo namligining juda pastligi, ya'ni tashqi muhitda havo namligi ya'ni juda past bo'lsa, burun qonashi ya'ni kelib chiqishi mumkin. Bundan tashqari issiq urishi natijasida mexanik jarohat, ya'ni masalan, musht tushishi natijasida ya'ni burni qonashi mumkin, ya'ni tashqi muhit omili natijasida. Bundan tashqari dorilarning ta'siri hisobiga va avval olingan jarohatlar hisobiga ya'ni burun qonashi mumkin. Endi ichki omillar, ya'ni bu organizmning ichida ya'ni kechadigan jarayonlar natijasida burun qonashi ya'ni hisoblanadi. Bular quyidagilar, ya'ni shilliq qavatining shishiga sabab bo'luvchi kasalliklar. Ikkinchisi, qon ivishi ya'ni mexanizmdagi buzilishlar. Uchinchisi, surunkali kasalliklar. To'rtinchisi, burunning o'sma kasalliklari. Beshinchisi, burunning qon tomirlaridagi tug'ma buzilishlar. Va oldingisi gipertoniya kasalligi hisoblanadi. Demak, bolalarda burun qonashining sabablari haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarning sog'lig'ini asrang. Salomat bo'ling.